Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz yo'l harakati xavfsizligini oshirishning ilmiy uslubiy asoslari. Bu mavzuni quyidagi reja asosida yoritamiz. Birinchisi, Yevroittifoq mamlakatlarida yo'l harakati xavfsizligini oshirish siyosatining bosqichlari. Ikkinchisi, yo'l harakati xavfsizligini oshirishning ilmiy uslubiy yondashuvlari. Va uchinchisi, yo'l harakati xavfsizligini oshirishning huquqiy me'yoriy asoslari. Mavzu bo'yicha adabiyotlar. Birinchisi, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 11-iyuldagi 31-27 sonli yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori. Ikkinchisi, 2018-22 yillarda O'zbekiston Respublikasida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash konsepsiyasi. Uchinchisi, Samatov Usmonova yo'l transport hodisalari tahlili o'quv qo'llanmasi. To'rtinchisi, Azimusha SN Staravaytov AN применение научных методов повышение безопасности дорожного движения. Demak, bugungi kunga kelib, O'zbekiston Respublikasi avtomobil yo'llarida transport vositalarining kun sayin oshib borishi qator muammolarni keltirib chiqaryapti. Birinchisi, atrof muhitning ifloslanishi, yo'llarda tirbandliklarning kelib chiqishi, yo'l harakatini tashkil etishni takomillashtirish, eng achinarlisi avtomobil yo'llarida yo'l transport hodisalarining sodir bo'lishi va uning oqibatida insonlarning hayotdan ko'z yumishi yoki turli darajada jarohat olishi bilan bog'liq. Endi statistik ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, 2017 yilda sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari va 2018-yilda sodir bo'lgan yo'l transport hodisalariga nisbatan ancha kamaygan, lekin og'irlik darajasi baribir mavjud. Demak, bizni oldimizga yo'l transport hodisalarini qanday kamaytirishimiz mumkin va uni kamaytirish uchun biz nimalarga ahamiyat berishimiz kerak degan savollar turadi. Bu savollardan javob berish uchun biz yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash masalasi davlat darajasiga ko'tarilganini ta'kidlab o'tishimiz kerak bo'ladi. Bunga misol qilib, prezidentimizning 2018-yil 7-dekabr kuni Forumlar saroyida konstitutsiya qabul qilingan kunga bag'ishlangan tadbirda aynan O'zbekiston va Kanadaning Calgary shaharlarida yuz bergan yo'l transport hodisalari va uning oqibatlarini solishtirib tahlil qilib berdilar va ular aytdilarki, bizda harakat xavfsizligi ishtirokchilarni o'rtasida madaniyat yo'q. Hamma sabab, asosiy sabab ana shunda deb ta'kidlab o'tdilar. Va qator hujjatlarni misol qilishimiz mumkin. Davlat darajasida qabul qilinayotgan. Ulardan bittasi 2018-yil 19-mayda 377 son qaror asosida 2018 va 2022-yillarda O'zbekiston yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash konsepsiyasi kiradi. Konsepsiyada yo'l harakati xavfsizligini ishonchli ta'minlash, shaxs xavfsizligini ta'minlash choralari tizimida qabul qilingan barcha turli yo'nalishdagi tadbirlarning yo'l transport hodisalari sodir bo'lishiga ta'sir qiladigan asosiy omillarni sinflash mumkin. Demak, xorijiy tajribalardan foydalanishni biz yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashda ham lozim deb topdik.
Demak, rivojlangan Yevropa davlatlarida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashning davlat dasturi qabul qilingan. Demak, u davlat dasturining bosqichlari mana bu quyidagi ekranda ko'rib turgan materialdan ko'rishimiz mumkin. Demak, birinchisi statistik ma'lumotlar va faktlar tahlili. Ikkinchisi muammoni aniqlash, uchinchisi maqsadning qo'yilishi, to'rtinchisi qo'yilgan maqsadga erishish uchun tadbirlar variantini shakllantirish, beshinchisi har bir muqobil variantni iqtisodiy baholash, oltinchisi muqobil yechimlarni solishtirish va kelishilgan yechimlarni tanlash, yettinchisi tadbirlar kompleksini rejalashtirish, sakkizinchisi dasturning tadbirlar kompleksini amalga oshirish uchun ish rejasini tuzib chiqish, to'qqizinchisi dastur natijasi bo'yicha statistikani yig'ish va tahlil qilish va oxirgisi 10-chisi dastur natijalari to'g'risida xulosalar yozish. Xorijda harakat xavfsizligini ta'minlashning 4-ta-Y ta'limoti mavjud. 4-ta-Y ta'limoti nima degan ko'rsatkichlar? Demak, birinchisi education, ya'ni ta'lim. Bu jamoatchilik o'rtasida yo'l transport hodisalarini sodir bo'lishining asosiy sabab va omillarini aniqlashga qaratilgan axborot o'rgatish ommaviy tadbirlarini o'tkazish. Ijtimoiy tarmoqlarda yo'l harakati xavfsizligini oshirishga qaratilgan yangi interfaol usullarni, xavfsizlik kamaridan foydalanuvchi haydovchi va yo'lovchilarning ulushini ko'paytirish, jamoatchilikka harakatning va tezlikning cheklanganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni yetkazish, transport vositasi xaridorlariga uning xavfsizligi tavsifini tushuntirish, imtihon testlarini muntazam yangilab turish va unga yo'l transport hodisalari sodir bo'lishi sabablari to'g'risidagi savollarni ham kiritish maqsadga muvofiq bo'ladi. Ikkinchisi emergency, tez tibbiy yordam. Bu yo'l transport hodisalari sodir bo'lganda jismoniy va ruhiy yordam berish, tibbiy xodimlarni bunday holatlarda yordam berishga o'rgatish kiradi. Uchinchisi engineering, muhandislik tadbirlari. Bu yo'l ko'cha tarmoqlarida yo'l harakati elementlarini va transport oqimlari usullarini takomillashtirish, yo'llardagi ziddiyatli nuqtalarni kamaytirish, jamoat transporti va velosiped uchun alohida yo'laklarni ajratish, yo'l ko'cha tarmoqlarining tor qismini aniqlash va boshqarishni muvofiqlashtirishlar kiradi. Va nihoyat 4-chisi enforcement, majburiy tadbirlar. Bunga yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi faoliyatini ilmiy tashkil etish, yo'l harakati qoidalari buzilishini kamaytirishga qaratilgan maqsadli tadbirlarni o'tkazish, yo'l harakati qoidalari buzilishini ro'yxatga olishning avtomatlashtirilgan tizimini keng joriy etish, avtomobilda tashuvchi korxonalarda yo'l harakati xavfsizligini oshirishga qaratilgan tadbirlarni olib borish va yo'l harakati ishtirokchilarining yo'l harakati qoidalarini buzganligi uchun javobgarligini oshirish va jarimaning ball tizimini ishlab chiqish kiradi. Endi bu tadbirlarning hammasini biz avtomobil, haydovchi, yo'l, piyoda, muhit tizimida o'rganishimiz shart bo'ladi. Demak, bugungi mavzumizni shu joyda yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.